Bo'lsa, videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, juda ham zo'r sayt. Agar biladiganlar bo'lsa, ba'zi bir sabablarga ko'ra saytda manzil o'zgargan ekan, shunga ko'pchilik kira olmayapmiz, kira olmayapmiz deganligiga men video qilyapman. Bu sayt o'zgarmadi, просто manzili sal o'zgardi, ya'ni mana bu joyda Startup Plus edi, Startup Alpha bo'ldi. Shu sababli kirolmay turgan sayt. Endilikda mana shu videoni kommentariyasiga kirib, o'sha ссылка orqali kirsanglar, hech qanday muammosiz ishlab ketadi. Login, email hamda ikki dona bir xil parolni kirish orqali saytdan ro'yxatdan o'tamiz va pastdagi уже ro'yxatdan o'tganman tugmasini bosib, login hamda parolni kiritish orqali esa o'zinglarni hisobinglarga kirib olishlar mumkin. Men hozir hisobimga kirib, videomizni davom etaman. Mana do'stlar, men o'zimni hisobimga kirib oldim va kirganimizda mana shunday tarzda menyu chiqadi va bu joyda endi bizni hisobimizda hozir 18 100 rubl pul bor va mana shunday video davomida yechib olib ko'ramiz. Bundan tashqari esa video davomida o'zimiz pul ham kiritamiz, ya'ni depozit va ularni ham men ko'rsatib beraman. Kirdik. Qanday qilib pul ishlaymiz? Pul ishlashimizni eng oson yo'li mana bu joyda uchta chiziqchani bir marta bosamiz va bu joyda "Пополнить" tugmasini bir marta bosib, so'ngra esa o'zimizga yoqqan planlarga pul kiritish orqali pul ishlashimiz mumkin. Misol uchun aytaylik, "Выберите план" tugmasini bir marta bosasizlar va bu joyda biz o'zimizni planimizni tanlab olamiz. Misol uchun, pulingiz 100 rubl bo'lsa birinchisi, agar 500 rubldan ko'p bo'lsa ikkinchisi, 950 rubldan ko'p bo'lsa uchinchisi, xuddi shu tarzda. Manda esa 5500 rubl kiritaman, shu sababli beshinchi planni tanlayman. So'ngra esa "Выберите систему" ga nima orqali pul kiritmoqchisiz, shuni yozasizlar. Misol uchun, man Payeerdan to'lov qilaman, Payeerni tanlayman va pastda summaga esa qancha pul kiritishinglarni yozib qo'ysanglar, hisoblab beradi. Ya'ni 5501 rublni kiritmoqchi bo'lsam, agar men 5501 rubl o'tkazmoqchi bo'lsam, mani pulim, diqqat bilan e'tibor beringlar, 48, 45 soatda, mana bu joyda yozib qo'yilgan necha soatdaligini ham, 45 soat ichida 10 176 rublga oshar ekan. Bu degani judayam zo'r. Nimaga desanglar, atigi 5500, ya'ni 5500 rubl kiritib, 45 soat, 2 kun ham emas, 1,5 kun mobaynida men 10 100 rubl qilib yecha olaman. Hamda bundan tashqari har 8 daqiqada 30 rubldan pul ham yechib olishim mumkin. Judayam zo'r. Endi boshlaymiz. "Далее" tugmasini bir marta bosamiz va bizga qizilda Payeer raqam beriladi. Mana shu Payeer raqamni nusxalab olib, o'zimizni Payeer ilovamizdan pul o'tkazib olamiz. Payeer ilovamizga o'tib oldik. Hozirda Payeer ilovamizda 730 dollarga yaqin pul bor va rublda 57 000 rubl bor. Agarda sizlarga rubl kerak bo'lsa, ya'ni saytga depozit kiritish uchun rubl kerak bo'lsa, bemalol Telegram orqali manga aloqaga chiqsanglar, man sizlarni hisobinglarni to'ldirib beraman, sizlar esa mani kartamga o'tkazib beraverasiz, ya'ni обмен qilib beraman, agar rubl bo'lmasa. Xo'p, rublni bir marta bosamiz, "Transfer money" qilamiz va tepaga Payeerni tanlaymiz. Endi esa bu joyga yozishimiz kerak, ya'ni 5501 va mana bu joy account numberga esa biz boya nusxalab olgan qizil harflarni kiritamiz. So'ngra esa pastdagi transfer tugmasini bir marta bosadigan hamda confirm qiladigan bo'lsak, saytga pul ketadi, ketdi уже va mana bu joyda "История" tugmasini bir marta bosib, hozir kiritgan pulimizni ichiga bir marta tegamiz va bizga operatsiya raqam beriladi, ya'ni "Copy" tugmasi ham bor. Copyni bir marta bosib, nusxalab olib, bu joyga ID платежа ga yozamiz va yozganimizdan so'ng "Пополнить" tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, hisobimizga pullar qo'shiladi, ya'ni ko'rishimiz mumkin: "Платеж успешно принят". Tayyor. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, hozirgina kiritganimiz ko'rsatib turiladi, ya'ni 16:35, 18:35, ya'ni bu 2 soat avval Rossiya vaqti bilan va bu joyda "Успешно" deb turibdi, ya'ni pullarimiz kelgan. Endi uchta chiziqchani bir marta bosib esa bu joyda "Depozit" tugmasini ham bir marta bosib ko'rishimiz mumkin. Hozir kiritgan pulimiz mana bu joyda "Активен" deb turibdi, ya'ni 5501, undan avval esa 5500 kiritganman va bu status "Активен" deb turibdi, ya'ni ishlamoqda. Bu nima desa bo'ladi? Agar ishlab bo'lgandan so'ng, misol uchun, 5500 rubl kiritsangiz, 10 175 rubl qilib yechib olganingizdan so'ng sizda "Закрыт" deb turadi, ya'ni yopiladi va bizniki hozir "Активен" deb turibdi, ya'ni ishlamoqda. Endi biz bu juda ham oson yo'lni ko'rdik, ya'ni pul ishlashni. Bundan tashqari esa pul ishlashni yana bir yo'li "My referral" tugmasini bir marta bosib, bu joyda referral link orqali do'stinglarni taklif qilish orqali ham sizlar pul ishlashingiz mumkin. Ya'ni mana bu joyda referral havolani nusxalab olasizlar va xohlagan do'stinglarga yuborasizlar. Ular esa bu saytga kirib pul ishlashda davom etsa, sizga qanchadir miqdorda bonuslar beriladi. Bu ham endi xohlovchilar uchun. Uchta chiziqchani bir marta bosib, bu joyda bonus tugmasini bosib esa sarmoya tarzida pul ishlashga mumkin. Man mana shuni tavsiya beraman. Misol uchun, hammani Instagram bo'lishi mumkin, Telegram kanal bo'lishi mumkin yoki YouTube kanal bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda sahifalarga bu saytni reklamasini joylaysizlar va sizlarga 10 rubldan 15 000 rublgacha bonus beriladi. Juda ham zo'r, bu ham xohlovchilar uchun. Man esa ko'rishimiz mumkin, har bitta YouTube'dagi yoki Telegramdagi postlarimda havolasini joylayman va bular orqali men 500, 150, 500, 500 rubllab pullar ishlaganman. Sizlarga ham maslahat beraman. Endi eng asosiy joyga keladigan bo'lsak, misol uchun, profil tugmasini bosamiz va bizni hisobimizda hozir 18 100 rubl pul bor va mana shuni Sizlar bilan birgalikda hozir yechib olaman. Endi bu qayerdan keldi desanglar, aytganimdek, men 5,5 ming rubl pul kiritib yoki undan ham ko'proq pul kiritib, ana shular orqali ishlaganman. Bundan tashqari, mana bu joyda "Сумма пополнения" degan tugmani ko'radigan bo'lsanglar, manda 60 500 rubl pul kiritganman. Man o'zimda o'zim katta summa ishlayotganim yo'q, men faqatgina depozit kiritib ishlayapman, referaldan ja unaqa ko'p kelmaydi. Mana, ko'rishimiz mumkin, man 60 000 rubl pul kiritib, jami 135 000 rubl qilib yechib olganman, ya'ni ikki barobar qilib yechib olganman. Judayam zo'r. Endi uchta chiziqchani bir marta bosamiz va bu joyda "Вывод средств" degan tugmani bir marta bosib, pul yechib olishimiz mumkin. Pul yechib olishdan avval birinchi navbatda "Настройка" tugmasini bosib, o'zinglarni yechib olmoqchi bo'lgan adresinglarni qo'shib qo'yishinglar kerak. Misol uchun, bank kartasi bo'lishi mumkin yoki Payeer yoki Sberbank, xohlaganinglarni. Man esa Payeer raqamini kiritib qo'yganman va ana shunga pul yechib olaman. Birinchi navbatda "Выберите кошелек" da o'sha kiritib qo'ygan manzilinglarni yozasizlar. Man Payeerni tanlayman. So'ng esa "Вывести сумма" ga qancha yechib olmoqchi bo'lsanglar yozasizlar. Misol uchun, 18 106 rubl bor ekan, hammasini yechib olamiz, 18 106 rubl. Va hammasini yozganimizdan so'ng esa pastda "Вывести" tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, pullarimiz yechib olinadi. Hisobimiz to'g'ri. Endi esa "Вывести" tugmasini bosamiz va birinchi navbatda aytganda, Payeerga kirib olamiz va hisobimizda hozir 663 dollar bor va bundan tashqari 51 500 rubl bor. Va история mni ham bir marta ko'radigan bo'lsak, 5500 ketgan, xolos. Hozir esa pullarimizni yechib olamiz, haqiqatdan ham kelsa to'layotgan bo'ladi. "Вывести" tugmasini bir marta bosamiz va mana, ko'rishimiz mumkin, "Выплата успешно заказана, ожидайте в обработке администратором", ya'ni bizni pullarimiz yuborildi, administrator orqali tekshiriladi. Nimaga desanglar, mana bu joyda "Ожидай" deb turibdi, pastdagilar "Успешно". Nimaga desanglar, man juda yam katta pul yechib olmayman, ya'ni 18 100 rubl. Shuning uchun admin buni tekshiradi va bir necha daqiqa davom etadi, xolos, va pullarimiz kelib tushadi. Mana bu joyda bir marta yangilaydigan bo'lsak, 663 dollar pul bor edi. Hozir pul kelib tushgandan so'ng ham man uni ko'rsatib beraman. Do'stlar, hozirgina tepadan xabar keldi, ko'rishimiz mumkin. Emailga bir marta yangilab olamiz. "Ожидает", manimcha, "Успешно" bo'lgan bo'lishi kerak va mana, ko'rishimiz mumkin, "Успешно" paydo bo'ldi. Endi esa Payeerga o'tib ham tekshirib ko'ramiz, ya'ni Payeerda hozirda 663 dollar va 51 500 rubl bor edi. Qani, bir marta ko'ramiz, tekshiramiz, ya'ni yangilaymiz va 663 ida 888 bo'ldi. Raqamni qaranglar, judayam zo'r, demak, laykka arziydi. Va mana bu joyda ham 69 000 rubl bo'ldi va история ni ham bir marta ko'radigan bo'lsak, va mana, ko'rishimiz mumkin, oxirgi marta 5500 rubl ketdi va hozirda esa 18 100 rubl pul kelgan. Xuddi shu tarzda pul yechib olishinglar mumkin, bir necha daqiqada amalga oshiriladi. Aytganimdek, agarda 1000 rubl, 2000, 5000 rubllar pul yechadigan bo'lsanglar, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Man esa просто 18 000 rublni bittada yechib yubordim, shu sababli tekshiruv bo'lib qoldi. Hammaga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Profil tugmasini bir marta bosib esa ko'rishimiz mumkin, yana 30 rubl qo'shildi. Nimaga desanglar, bu 30 rubl 8 daqiqa bo'lganligi uchun, ya'ni depozitimiz evaziga har 8 daqiqada 30 rubldan pul beradi. Hammaga omad, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.